Assalomu alaykum, ahli YouTube, sizlar bilan Oybek Qosimov va maxsus video ustaxonamdan syomka qilinyapti. Qish mavsumidagi biznes. Juda ko'p odam iltimos qilganda qanaqa biznes qilsa bo'ladi qishki kunida. Ya'ni 3 million bilan 4 million so'm daromad olsa bo'ladi mana shu biznes orqali. Men sizlarga hozir stanoglarni ko'rsatib o'tkazaman. Bundan keyingi qolgan gaplarni videoda oxirida gapiraman. Shu videoda oxirgacha ko'rsangiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Juda qiyin demoqchi so'z. Ishqilib telefon nomerimni videoda oxirida ko'rsataman. Oldin mesh videoni ko'ring. Keyin telefonimga aloqaga chiqsangiz, stanovni zakaz bo'yicha qilib beramiz. Boshladim. Sizlarga aytgan biznesim mana shu bitta dona stanok bo'ladi, mana. Ko'rganlaringiz, ko'mir briket ishlab chiqarish videosi. Ya'ni bu bitta stanokda siz tumaloq shaklida ko'mir briketni chiqarasiz. Hozir uni ham ko'rsataman. Shu stanokda ishlash prinsipini ham ko'rsataman. Oldin sizlarga stanoklarni ko'rsatib beray, keyin ishlashini va nima maqsadini ko'rsatib beraman. Bu ikkitasi ko'mir briket biznes uchun. Ya'ni qish mavsumida 3 million 4 million topib bergan stanok mana shu bo'ladi. Narigisi bu Lego ishlab chiqarish biznesi. Bu ko'proq qish mavsumida uncha basu, lekin bahor bilan yozgi mavsumlarga zo'r ishlaydi. Lego stanok haqida alohida bittali video bordi. Ikkitaligi yo'q edi-yu, lekin bittali haqida video qilganman. Uni ham ko'ringlar. Bu bo'lsa o'zimizda oddiy xomish. Xuddi shu Legoga ishlab chiqaradi-yu, faqat o'zimizda oddiy mahalliy xomish chiqaradi. Ya'ni aytganimdek kuniga 50 ming 100 ming topib bergan video stanok mana shu bo'ladi. Tak, bo'lmasa mana sizlarga mana ko'mir qokasini tayyorlab qo'ydi, hozir chiqarib ko'rsatib. Mana u aytganimdek o'zimizni chiqarayotgan mahsulotlardan. Birinchisi ko'mir briket stanogi ko'rganlaringdek Lego g'ish stanogi va o'zimizni mahalliy oddiy xom g'ish. Mana. Ko'mir briket stanogi, ya'ni 9 ta teshikdan iborat bo'ladi, og'irligi 900 gram, ya'ni bir donasini. Bu degani 1 tonna olsangiz, 1 tonnadan 1100 ta 1050 dona briket chiqadi. Briketni endi sotishda juda ko'p odam qiziqyapti. Qanday qilib sotsam bo'ladi? Mana shu briketni hozir ko'mirdi. Mana shunga ketayotgan mahsulot 450 sim 500 simli mahsulot ketgan. Sotilish narxi 1000 sim 800 sim. Chunki o'zi ko'mirni narxi 1.5 million, 1.5 million bo'lyapti-da, 1 tonnasi. A bunda 1 tonnadan salkam 1 million sim bo'ladi. 500 ming 600 ming sizga ham arzon. Sotish uslubi bor, uni men klientga alohida tushuntirib beraman. Lego stanok, ya'ni Lego g'ish haqida mana. Endi bu chang bo'lar, mag'ari tushib ketdi. Qop-qora Lego g'ish chiqarilgan. Ya'ni bir-biriga kizil ketiladigan. Bu haqida yana bir alohida video qilaman. Mahalliy oddiy xomg'ish. Men ataylab qo'lda qo'yilgandi va o'zimizgina qo'yib qo'ydim solishtirish uchun. Juda ko'p odam qo'lda qo'yilganda nima farqi bor chiqadi mana. E'tibor qilsanglar, qo'lda qo'yilgan yupqaroq bo'ladi. Bu bizning stanokdan chiqqan. Mana endi o'zini farqlang, o'zlaring shunday solishtirib ko'ringlar. Qattiqlik borasida ham. Eshityapsizlarmi? Ovozda ham farqi bor. Bu qo'lda qo'yilgan. Yong'ir, pong'ir, sel plus 2000 gradus, minus 25 gradusda sinalgan, yong'ir, sel, pel hammasi sinalgan. Tak, endi sizlarga stanokda ishlash jarayonini ko'rsatib beraman, ya'ni ko'mir briketni qishki mavsumdagini. Mana maxsus tayyorlangan, namlangan va o'ziga endi qanday qilib tayyorlashini men tushuntiraman. Buni stanokda oladigan bo'lsangiz, xuddi mana shunday qilib ko'rsatganday men sizga tushuntirib, hamma yog'ini o'tida tushuntirib beraman. Ko'mir briket stanogini mana ishlash prinsipi. Bo'ladi. Bo'ladi, to'xta. Mana shu ko'mir briket. Ko'rib turibsizlar. Yonganda bu teshiklardan o'r chiqib turadi, mana shu videoda oxirida ko'rsatib beraman. Yana bitta chiqarib qo'yaman. Bo'ladi. Mana o'zlaring guvohi bo'ldilar, ko'mir briketni mana ishlab chiqarish uchun bitta briketga 20 sekund, 15 sekund vaqt ketadi. Endi to'g'risini aytsam internetda aytishyapti, 20 sekund, 1 2 minutda bir mana Rustulli kanalimda ham, o'zimning kanalimda ham shu, mana shu kanalda ham bor edi. Ya'ni 2 minutda 8 ta chiqargan. To'g'ri. 2 minutda 8 ta chiqarsa bo'ladi. Lekin biz odammiz. To'g'rimi? O'shuncha real. Menda hamma yo'q, jonli ijro, rafam bor narsa. Kesilgan ko'rasizlar. Bir kunda bitta stanokda 3 kishi ishlasa 1000 ta, o'rtacha 1000 ta. Endi zo'r ishlab olsa, ishlasa 1.5 ming ta qo'ysa bo'ladi, qo'yishdi. Ya sizga 1000 ta 800 ta qo'ysa ham o'zi normal, o'shunday sotsangiz ham foyda qolyapti. Foydasi aytganimdek, 1 tonna ko'mir kukunini olasiz. Hozirgi kunda ko'mir kukuni 500 ming so'm, 550 ming so'm bir tonnasi.
1 tonnasidan 1100 ta 1050 ta plus minus chiqish qilib 1000 ta deb hisoblang, 100 tasi ehson pe hisoblanglar. Abad-nabad qilishadi-ku ishchilar. Ishlaringizga. Endi qarang, sizga 500 ming so'mlik mahsulotingizdan 1000 dona briket chiqyapti. 1000 dona briketni siz bemalol bizni o'tgan yili 2017 yili qishki mavsumda 850 ming sotildi. Unda ko'mirdagi kuni 1700 mingga chiqdi. Ko'mirdi o'zi, hozir ko'mirdi o'zi 1600 so'm bo'lyapti. Ya'ni buni 500 so'mdan olib siz bemalol 1000 so'mdan sotsangiz, bu sizga ham foyda, klientga ham foyda. Ham buni yaxshi tomonini ko'rganlaringda upakovka qilib sotasizlar. Upakovkani pechkani oldiga qo'yib beradi, hali ko'mirdi maydalar obor mashinaga yuklaydi. Yo'q. Buni Lacetti'ga ham yuklasa bo'lardi, Malibu'ga ham shunday yuklab bersa bo'lardi. Uni usuli bor, o'rgatib beraman. Ha, foydasi shu. Ya'ni kuniga siz 1000 dona chiqarsangiz, 800 dona chiqaring. 800 dona sizga kami 100 so'mni 100 so'mdan o'zi 500 so'm qolyapti. E'tibor qilsanglar. 200 so'm ishchilarga chiqarib yuboring, 100 so'm gaygulaga, choypoylarga. 200 so'm, 200 so'mni ham 100 so'mini hisoblang. Sizga kuniga 80 ming so'm. Ya'ni 80 ming so'm eng qo'pol, eng past hisoblaganda. Atak 200 mingdan hisoblaganingizda kuniga bilasiz, bir oyda 6 million so'm pul bo'ladi. Har kuni. Lekin buni har kuni ishlasiz, chunki qish, qish bu qish. Ertadan noyabr keladi, shu bilan sovuqlar tushib boshlaydi, to'rt oy mavsumda sotasiz. Asosiy 3 oy, lekin 4-chi oyda boshlanadi. Oktyabrda oxirida boshlanadi. Telefon nomerim. Tashakka chiqarib beraman. Iltimos, kechasi telefon qilmanglar, baribir telefonga aloqaga chiqinman. Telegram, WhatsApp, Imo hammasidan bor. Gaplashishga vaqtim bo'lavermaydi. Sanok, endi menda hozir sanok turibdi degan o'ylamanglar, sanok bor ekan. Bu har doim. Buni ham, uni ham, uni ham hammasining egasi bor. O'shuning uchun iloji boricha oldindan telefon qilib zakolat berasiz. Farqi yo'q. 100 mingmi, 200 mingmi, 300 mingmi, nechta zakolat bersiz, telefon nomeringizni aniqlab qilaman. Tayyor bo'lgandan keyin kelib ko'rasiz, chiqarib beraman. Stanok yoqsa olasiz. Yoqmasa, endi transportirovka. O'zbekiston bo'yicha любой joyga olib ketsiz bo'laveradi. Ya'ni bizda Marg'ilonda Nadirmatda Xorazm pitak bor. Ya'ni furalar qatnaydi, Xorazm Marg'ilon yuruch olib kelishadi. Shularga yuklab bersiz, 400 mingga uyigacha olib beradi. Ya'ni Samarqand, Jizzax, Buxoro, Navoiy, Xorazm va Qoraqalpog'iston. Toshkentga 1250-300 mingga Damaslarga yuklab olib kelsa bo'laveradi. O'shuning uchun alohida qilganmanki, yerga ham qatirganim yo'q, ko'rgan bo'lsangiz. Ya'ni oyoq qo'shimcha qilasiz, bu o'zingiz e'tibor qolasiz, shu yerga qatirib olish uchun. Sizlar bilan Oybek Qosimov edim. Keyingi videolarni kutib boring. Yana videolar bor, biznes loyihalar bor, soqolli ishlar bor. O'y shlaka blog ham bor, o'y tishlaka blog. Hammasi ish qilib, yangiliklar kirityapmiz, harakat qilyapmiz. Harakat bor, menda ham yo'q, jonli ijro. Telefon nomerim yozdim. Aloqaga chiqinglar. Harakatdan to'xtamanglar, soqolli simidan faqat ishlash kerak.